Kechamiz ajoyib bo'lyapti. Ana shunday kayfiyat bilan kechamizni davom etaveramiz. Rahmat. Aziz mehmonlar, albatta bugun kuyovto'ramizda do'stlari, jigarlari desam ham xato qilman, hamkurslari Safarov Fazliddin nomidan qolaversa mana bu yerda ajoyib bir tuhfa bor ekan. Dostavka Sanjar Media. Marhamat, keling-ular qabul qila olasizlar degan umiddaman. Dostavka Sanjar Media, jahon tashakkur. Salomat bo'lishdi. Xushomad yana. Xushomad. Aziz mehmonlar, albatta kechamiz davom etadi. Ikkinchi to'xtalishimizda sizlar juda aniq bilasizlar. Kim bilan davom etishimizni. Kuyovto'ra, bugun uylandingizmi? Endi inshaalloh mehnat daryosida oqish kerak. Aytib qo'yay, yoningizdagi yoningizga yoqish kerak. U yoqqa chopish kerak, bu yoqqa chopish kerak. Ish qilib bugundan ro'zg'orni boqish kerak. Er xotin yashash kerak, bir-birini kechirib, er yoki xotin xato qilsa, shu zahoti yopish kerak. Bugun kelsa ham, erta kelsa ham, kuyov bola shunday oldiga chiqib turib, bir jengni olib turib, orqaga otish kerak.